Hammaga assalomu alaykum. Dilasa 001 kanaliga xush kelibsizlar. Mana hozir qora agent o'yinchilari keldi. 18 kunga 87 Ronaldo bilan Messi. Keyin bu yerda hamma o'yinchilar. Bizni mana shu bu yoqqa kelgan sariq agentga bizdan shunda ikkita bor. Agar tushirsak tushirdik. Bo'lmasam keyingi videolarda tushirishga harakat qilamiz. Qani ketdi birinchisi. Bismillah. Birinchi agentimiz. Yo'q, birinchi agent emas. Isak chiqmoqda. Bizda bittadan agent qoldi. Qani ko'ramiz oxirgi agentimiz. Tushsa tushdi, bo'lmasam yo'q. Mana Turkiya yo'q, Arda Güler tushmoqda. Bizda tushgani yo'q. Keyingi videolarda tushirishga harakat qilamiz. Hammaga xayr.